Albatta. Mana siz so'ragan tarzda 800 so'zga yaqin YouTube videosi uchun yozilgan matn. Ushbu matnda 2026 Chevrolet Camaro'ning texnik xususiyatlari va imkoniyatlari haqida batafsil ma'lumot berilgan va oxirida Auto Insight kanaliga obuna bo'lish tavsiyasi qo'shilgan. Bugungi videomizda siz bilan 2026 yilgi Chevrolet Camaro modeli bilan tanishamiz. Ushbu sport avtomobilining yangi avlodi dizayn, texnologiya va ishlash imkoniyatlari jihatidan sezilarli darajada takomillashgan. Avtomobilning tashqi ko'rinishi yanada agressiv va aerodinamik chiziqlarga ega bo'lib, klassik Camaro identitetini saqlagan holda zamonaviy uslubni namoyish etadi. Old qismini keng radiator panjarasi va LED faralar bezab turadi. Bu esa tungi haydovchilikda ham yaxshi ko'rinish va xavfsizlikni ta'minlaydi. Avtomobilning yon profili silliq va dinamik bo'lib, katta gildiraklar bilan birga sport ruhini kuchaytiradi. Orqa qismida esa zamonaviy LED chiroqlar va ikki tomonlama sport egzoz tizimi o'rnatilgan. 2026 Chevrolet Camaro ichki qismi ham yuqori sifatli materiallar va ilg'or texnologiyalar bilan jihozlangan. Salon ergonomik jihatdan qulay, har bir detal haydovchi va yo'lovchi uchun maksimal qulaylikni ta'minlaydi. O'rindiqlar sport uslubida ishlab chiqilgan bo'lib, uzoq yo'l yurishlarda ham orqa va bel qismini qo'llab-quvvatlaydi. Ichki panel zamonaviy sensorli ekran va raqamli asboblar paneli bilan jihozlangan. Multimedia tizimi Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlaydi. Bu esa mobil qurilmalarni avtomobil bilan integratsiya qilish imkonini beradi. Bundan tashqari, avtomobil audio tizimi yuqori sifatli ovoz tajribasini ta'minlaydi va haydovchiga to'liq musiqiy zavq bag'ishlaydi. 2026 yilgi Camaro bir nechta dvigatel variantlariga ega. Asosiy modelda 2,6 litrli turbo 4 silindrli dvigatel mavjud bo'lib, u yuqori samaradorlik va yonilg'i tejash imkonini beradi. Kuchliroq variantlar uchun 3, 6 litrli va 6 yoki 6, 2 litrli va 8 dvigatellar taklif etiladi. Va 8 dvigatel esa sport avtomobil.